Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, hurmatli futbol jamoatchiligi. Kuni kecha Namanganda bir ajoyib futbolni guvohi bo'ldik. Superliga uchrashuvlari doirasida Navbahor Qizilqumni qabul qildi va hamma ko'rdi, 1-0 hisobda g'alaba qozondi. Bu uchrashuv katta shov-shuvlarga sabab bo'ldi. Umuman olganda, oxirgi paytlarda Navbahor jamoasi ishtirokidagi uchrashuvlar shov-shuvlarga, qanaqadir bahs-munozaralarga, yozdi-chizdilarga sabab bo'lmoqda. Barchani diqqat e'tibor markazida turmoqda. Kechagi bahs ham bundan mustasno bo'lgani yo'q. Ana shu bahs atrofidagi voqealiklar xususida ko'pchilik savol bilan murojaat etishmoqda. Ya'ni o'sha Azim Ahmedov qo'liga to'p tekkan vaziyatda, bahsli vaziyatda hakam to'g'ri qaror qabul qilganmidi? Deya menga savol berishdi. Men o'zimni pozitsiyamda turib agar gapiradigan bo'lsam, kechagi holat uchun darhaqiqat penalti bersa bo'lar edi. Bu vaziyatda hakam penalti berishga asos bor edi. Lekin penalti bergunga qadar Azim Ahmedovga nisbatan o'yin qoidasi buzildi deya hakam qaror chiqarib bo'lganligi uchun shuni inobatga olgan holatda men nazarimda bosh hakam penalti belgilamagan edi. Lekin aslini olganda penalti belgilasa bo'ladigan vaziyat edi. Mana sizlarga mana javobim azizlar. Penalti bor edi. Endi boshqa masalalar xususida gaplashamiz. Ya'ni kuni kecha uchrashuv yakunlangandan keyin tongga qadar ba'zi bir jurnalistlar bedor kechalarni o'tkazishdi. Bilmadim, sochiga oq tushgan bo'lsa ham kerak bu insonlar. Bittasi Bobur Akmalov, qolganlari Chempionat Asia sayti ba'zi ijodkorlar. Sizlarga murojaatim, haqqingiz bor, nimani yozsanglar, sizlarni u sahifangizga o'zingizlarni yozaveringlar, bemalol xohlaganingizcha yozinglar. Ayniqsa Bobur Akmalov. Ey, baraka topkur, tonggacha nechta post qo'ydingiz, sanab ulgurganim yo'q. Ey, baraka topkur. Navbahor sizga nima yomonlik qildi? Navbahor sizni shaxsiy hayotingizda shu darajada zarar keltirganmi? Shunaqa nafratingiz bormi? O'zi siz sharhlovchi sifatida xafa bo'lmang, xafa bo'lsangiz ham bo'ynimda osib qo'ygan gitaram bor. Sizni xafa bo'lishingizga sharhlovchi sifatida ham bir tayinli bir anaqangiz yo'q, salohiyatingiz yo'q. To'g'risi gap. Siz sharh davomida agar paxtakor gol ursa studiyada baqirib nishonlaydigan sharhlovchi Bobur Akmalov siz bo'lasiz. To'g'risi gap. Endi g'ashimni g'aladonni g'ildiratib bitta yozing, ikkita yozing, uchta yozing. Tindirmadingiz-ku. Kanalingiz Navbahorga qarshi qaratilgan postlar bilan to'lib ketdi-ku. Baraka topkur, mard bo'lsangiz, savolimga javob bering. Avvalgi yillari paxtakor shunaqa bo'lganda qayerda edingiz? Nimaga shunaqa to'xtovsiz maqolalar yozmagansiz? To'xtovsiz postlarni qo'ymagansiz avvallari futbolimiz munosabatlari haqida. Xo'sh, nimaga shunaqa reaksiya bildirmagansiz? Yoki unda so'z erkinligi yo'qmidi, hozir bo'lib qoldimi? Pop betib tomdan tushib qoldimi? Qayerda edingiz, Bobur aka? Janob Akmalov. Keyin bir narsada shu hayron qolamanda, Navbahor sizlarga nima qildi? Tofoganinglar Navbahor. Hali zubochistka boru, zubochistka faqat tish tozalash uchunda, boshqa joylarni kavlab qo'yapsizlar. Bemalol yozaveringlar. Endi bitta narsa. Chempionat Asia sayti Farhod Umaraliyev matbuot anjumanida qatnashgani xususida yozishibdi. Surat taqdim etib, ey, baraka topkurlar. Qo'lingga nima kelsa, bir tomondan turib yoritib yuboraverasizlarmi? O'rganinglar uni sabablarini, atrofini o'rganinglar, keng muhokama qilinglar. Sizlarning qo'lingizga surat kelib tushdimi? O'sha Aziz Alinimani degan odam jo'natibdimi sizlarga o'sha suratni? Xo'p, o'sha surat kelgandan keyin sizlar Navbahor futbol klubi matbuot kotibiga aloqaga chiqishingiz kerakmidi? Shunaqa vaziyat bo'pti, yoki PFLdagi mas'ul shaxslarga murojaat etishingiz mumkinmidi, baraka topkurlar? Nima uchun Farhod Umaraliyev mana shu o'yindan keyingi matbuot anjumanida ishtirok etyapti degan savol bilan chiqishingiz kerakmidi? Hozir sizlar shu qo'ygan postingizlar bilan PFLni faoliyatini xalqqa yomon ko'rsatyapsizlar. Go'yoki PFL akkreditatsiyani bekor qilgan, Farhod Umaraliyevni matbuot anjumanlarida qatnashishini bekor qilgan. Lekin shunday bo'lsa-da Farhod Umaraliyev PFLga qo'yib qo'ygan joyti bor va kirib ketdi qabilida ish qildinglar.
Baraka topkurlar. O'yin tugagandan keyin uchrashuvga PFL tomonidan biriktirilgan uchrashuv komissaridan ruxsat olib, keyin qatnashdi u inson matbuot anjumanida. Murojaat qilishingiz kerak edi, o'rganishingiz kerak edi. Jizzaxdagi voqealarda bir tomondan turib olib, o'zingizcha nimadirlar qilmoqchi bo'ldingiz, lekin yakunda nima bo'ldi? Adolat baribir g'alaba qozondi. Bir tomondan turib olib faoliyat olib borishni to'xtatinglar. Bo'lmasa o'sha Paxtakor tomonida turib yoki boshqa o'zingizlar muxlislik qiladigan jamoa tomonida turib faoliyat olib boraveringlar, Navbahorga teginmanglar. Navbahorni tinch qo'yinglar, baraka topkurlar. Namanganda bayram bo'lyapti. Namanganda bayram bo'lyapti. Muxlislar maza qilyapti, bayramni davom ettiryapti. Kechagi g'alabani nishonlaydi. Xalaqit qilmanglar. Xalaqit qilmanglar, iltimos sizlardan. Tushundinglarmi? Yozaveringlar, har qancha yozsanglar yozinglar. Bemalol. Agar qo'lingizdan kelsa, yana o'sha gapim. Qo'lingizdan kelsa, tabloni o'zgartirib qo'yinglar. Qo'lingizdan keladimi? Baraka topkurlar, iltimos. O'yinni qaytadan o'tkazishga bir harakat qilib ko'ringlar. Qaytadan bo'lsa 1-0 namanganliklarni qoniqtirmayapti. Qizilqumga urishimiz kerak edi. 3 marta o'ynadik bu yil o'zida Qizilqum bilan. Navbahor 3 marta o'ynadi. 3-alasida ham yutdi. Lekin 1-0 ga yutganimiz alam qilyapti. Nimaga? Avvalgi o'yinlarda biz 2-0 yutib qo'yganmizda, 2-0, 2-1 shunaqa g'alaba qozonib qo'yganmizda. Safarda yutganmiz eng qizig'i. Nima deysizlar? Uyda endi shunaqa 1-0 bo'lib qoldi. Bizni muxlislarni bu 1-0 hisobi qoniqtirmayapti. Biz kattaroq shot hisob kutgan edik, lekin bu bo'lmadi. Agar yordam qilsanglar, boshdan o'ynasa. Qo'lingizdan keladimi? Bitta harakat qilib ko'ringlar, bitta qalamingizni o'tkirib yozib ko'ringlar, bitta qani ko'raylik. Bobur Akmalov. Qayd edingiz avvalroq. Paxtakor jamoasi toki gol urmagunga qadar o'yin davom etardi, tugamasdi o'sha paytlarda qayerda edingiz? Qayerda edingiz o'sha paytlarda? Yo'q joydan penalti belgilab berilardi, yutib ketardi. Shaxsan Navbahor jamoasini o'zi ko'p marotaba aziyat chekkan bundan. Qayerda edingiz o'sha paytda? Mana men aytayapman. Penalti bor edi, hakam bermasa muxlislar nima ayb? Jamoada nima ayb? Babayanni ayblayapsizlar. Babayan o'zbek futbolini boshqaryapti. Shuni bitta bilib qo'yinglar. Bugungi kunda o'zbek futboli tepasida turgan insonlar bitta shaxsga bo'ysunadigan, bitta qayodagi Babayanga tobi bo'ladigan shaxslar ishlamayapti. Fakt bormi? Kechagi uchrashuvni Babayan sotib olganiga. Kechagi uchrashuvdagi hakammi? Babayan sotib oldi, Babayan rulit qilyapti deyotganlar. Qo'lingizda isbotingiz bormi? Mana men yoningizda turib birga kurashaman. Kerak bo'lsa Navbahor Superligadan chiqarib yuborishga men tish tirnog'im bilan kurashaman. Agar kechagi o'yinni Babayan sotib olgan bo'lsa, isbotingiz bo'lsa mana men FIFA ga boraman, yonimdan rasxod qilib. Yonimdan rasxod qilib FIFA ga borib turib, yozmayman bitta turib, borib turib murojaat qilaman. Bormi isbotingiz? Qani kim isboti bor? Chiqinglar menga aloqaga. Tozalaymiz o'zbek futbolini. Agar Babayan haqiqatda o'zbek futboliga shunaqangi harom narsani olib kiryapti deyotganlar, isbotingiz bo'lsa, olib keling, menga bering. Aqlingiz yetmayotgan bo'lsa, duxingiz yetmayotgan bo'lsa, menga bering, men kurashaman. Isbotingiz bo'lmasa, gapirmang, Navbahor tinch qo'ying. Tushundingizmi? Ertaga Babayan ketadi, boshqasi kelib trenerlik qiladi. Biz kim postda turib murabbiylik qiladigan bo'lsa, Namangan shahri uchun kurashayotgan insonga xohlaysizmi yo'qmi muxlislik qilamiz. Gapingiz bormi? Agar gapingiz bo'ladigan bo'lsa, kelib Namangan ko'chalarida gapiring. Ekran ortiga turib katta kelish erkak kishiga yarashmaydi. Gapingiz bo'lsa, kelib Namanganda gapiring. Profilingizga qayodagi nomlarni qo'yib olgansiz? Aleksandr, palonmi, multfilm qahramonini qo'yib olganlar bor. Qayodagi hayvonlar nomini qo'yib olganlar bor. Baraka topkur hech bo'lmasa yuzingizni ko'rsatib, video qilib chiqing. Men falonchiman, Namangan xalqi, mana bunaqa deb gapiring, aqlingiz yetsa. Ekran ortida turib katta ketmang. Bormi isbotingiz? Kimni isboti bor kechagi o'yinni hakamlarni Babayan sotib olganligi haqida? Kimni isboti bor? Bering menga. Menga siz bering, agar kurashmasam, kelib ustimdan mag'za bog'dar boring. Mana men kurashaman. Navbahori kerak bo'lsa yo'q, tarqatib yuborsin. Agar haqiqatda isbot bo'lsa, dalil bo'lsa, birga kurashamiz. Keyin namanganlik muxlislarga ham bitta e'tirozim bor-da. Qayodagi bitta inson Telegram kanalida kechasi bilan alam qilganidan uxlamasdan post qo'yib chiqsa, sizlar ham birga u bilan bedor bo'lyapsizlarmi? Baraka topkurlar. Mani qo'shnimmi, mahallamda qo'shnimmi xo'rozi bor, tinmasdan qichqiradi.
Horozda hayvonni alamim bo'lmayman-ku. Yoki bir hayvondan bir kelib eshak hangrasa men unga javob bermayman-ku. Bayram qilyapsanmi? Qil bayramingni. Ahamiyat berma. Xullas, chempionat Aziya saytiga boykot. Tamam. O'zini Navbahor muxlisiman deb bilganlar tark etinglar, ahamiyat bermanglar. Ular shu yo'lga o'tib olishgan. Ular o'zi muxlislik qiladigan jamoa chempion bo'lish uchun har qanaqa narsaga tayyor va ana shu tayyor bo'lib turgan ishlarni qilishi lozim bo'lgan ishni navbatdagisini qilishyapti. Namanganlik muxlis, agar o'zingni Navbahor muxlisiman deb bilsang, boykot e'lon qildinglar, bo'ldi, tark etinglar. Maqolalarni qaramanglar, YouTube'da chiqqan videolarni ko'rmanglar, muhokama yozmanglar, bo'ldi. O'zidan o'zi tinchib ketishadi. Yozish kerak, yozyapti. Xohlaganicha ijod qiladi. Ularni to'sib qo'yishga biz muxlislarni haqqimiz yo'q. Biz muxlislarni haqqimiz yo'q ularni to'sib qo'yishga. Baraka topkurlar. Qo'yinglar, shunaqa ishlaversin. Gapirdik, gap olmayapti quloqiga. Namanganliklar hurmat qilmas ekan. Nima uchun kuzatyapsizlar? Kerak emas, eshik yopinglar, bo'ldi, tamam. Kelmasin Namanganga. Xullas, sog' bo'linglar, o'sha gap. Zo'r bo'lganlar, adolat peshalar. Adolat izlayotganlar, shaffoflik izlayotganlar. Savol. Qayerda edinglar 20 yildan beri? Qayerda edinglar 20 yildan beri? Men ko'rmayapman. Adolat, shaffoflik deb bong'urib kechalari bedor bo'layotganlar, futbolimiz uchun qayg'urayotganlar. Kecha yangi chiqqan, kechagina jurnalistikani bitirgan yangi ijodkorlar chiqmayapti. Shaffoflik haqida gapirib bong'urayotganlar, adolat istayotganlar, o'zbek futbolini tozalaylik deyotganlar, Navbahorga qarshi hammasi ko'p yildan beri mehnat qilayotganlar bilganim. Keyin Bobur Akmalov sizga murojaatim. Bitta gap aytaymi, siz Pro Ligani sharhlovering. Keling, Super Liga sizga emas ekan, brat. Siz Pro Ligani sharhlovchisiz-ku. Darajangiz o'shibdi aka. Aralashmang Super Ligaga. Uni egalari bor. Muhokama qiling. Sog' bo'ling, xullas. O'sha gap. Ha, yana bir narsa. Mana to'ydan qolib ketgan xinamiz bor edi. Aytishayotganlar. Kelsanglar berib yuboraman. Mabodo kerak bo'lib qolsa. To'y tugadi-yu. Qo'yib olasizlar. Sog' bo'linglar.